Assalomu alaykum, Ahrorbek Uz kanalining qadrli obunachilari, akalar, ukalar. Biz Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchilar qishlog'idamiz. Bugun Bilolxon akamizni oldiga kelganmiz. Bilolxon aka, assalomu alaykum. Assalom, Ahrorbek. Charchamayapsizmi? Rahmat. Akalar, ukalar, Bilolxon akamiz qo'ylar seleksiya qilishga o'tganlar, mana qo'yib turibdilar. Seleksiya boqishga, seleksiya qilib akalar ko'paytirib, zotlarni chiqarib berishga harakat qilyaptilar. Bittadan like bosib akalar obuna bo'lib turasizlar. Bugungi sanamiz 5 oktyabr 2025 yil. Akalar, qo'chqor, mana bitta qo'chqor, 3 ta sog'liq, soni 4 dona seleksiya bo'layotgan. Ha, ikkitasi bo'g'oz, ha? Ikkitasi bo'g'oz, mana shu ikkovi. Bu ikkalasi bo'g'oz akalar, bunisi qo'g'zan akalar. Qo'zg'an hali. Bunisi tetik, ko'rib turibsizlar. Qo'chqorni ham ko'rib turibsizlar akalar. Qo'chqorni bo'yi taxminan nechi? U birga yaqin qo'chqor. 95 plusga olishaveradi. 95 plusga olishaveradi. Akalar, 95 plusga bemalol xarid qila olasizlar. Hani ikkita sog'lig'imiz bo'g'ozlari shak, bunisi qo'g'zi akalar, hali shakka ham o'tmagan. Qo'chqor ham shak, qo'yan ham shak. Qo'chqor ham shak akalar, mana. Ko'rib turibsizlar qo'chqorni zotga bemalol tavsiya qilaveramiz akalar. Qaysi biri egizakchi? Oq egizakchi. Oq egizakchi. Garantiyasini beradi. Garantiyasi bilan berilgan akalar, oq egizakchi. Qo'chqorni ham ko'rib turibsizlar akalar, yirikligini. Mana qo'ylarimiz. Akalar, bemalol aloqa chiqaverasizlar, 24 ga 7 aloqadamiz, telefon nomerlarini qoldiramiz. Endi buni eng qiziq yerti narxlari. Narxlarimi? Xo'sh, bu narxlari, bu narxlarga keladigan bo'lsak, qo'chqor narxi bo'ladigan aytib qo'ya qolaymi? Bo'ladigan qilib. Bo'ldi. Buni 1000 dollar boshqa anaqa narsa yo'q. Haligi 12 million boshqa. 10 millionga ketaveradi. Qo'chqor 10 million so'mga Ha, 10 ketaveradi. million so'mga Toshkentgacha доставка qilib beramiz. Toshkentgacha доставка, telefon qilishsa kelishiladi yana. Kelishiladigan joy bor. Dostavka, kelishilgan holda. Sog'liqlarichi, ana ikkita bo'g'ozi bilan bitta qo'zisi. Ha, ularni 6 million emas, 5,5 dan vodiy bo'ladi доставка. Vodiy bo'ylab Ha, доставка. Qolgan joylarga ozmas plyus bo'lib qoladi. Ha, ozmas plyus. Ha, plyus. Barakasini bersin akalar. Biz bo'ladigan narxini chiqardik akalar, tortishib o'tirmadik Bilolxon akamiz bilan. Qo'ylarni mana yaxshilab ko'rib qo'yishinglar mumkin. Qo'zisini ham, qo'chqarni ham, egizakchini ham, bo'g'ozni ham ko'rib turibsizlar akalar. Xudo xohlasa akalar, yaxshilardan ko'rsatishga hamisha harakat qilamiz. Bilolxon akamiz bilan boshladik mana seleksiyalarni. Xudo xohlasa akalar, yig'ib terib sizlarga eng ajoyib noyoblarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. 24 ga 7 aloqadamiz, telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqa chiqaverasizlar, доставка larni qilib beriladi. Qo'chqarni qarang akalar, ko'rib turishini.